Sharmanda. Yiqilib tushsaydi bir. Ana, позор, позор, sharmanda qildi odamni. Bo'ldi, bo'ldi qiling, ey. O'zingizni bosing, ey. Qayinsingil, bo'ldi qiling, ey. Salkam 40 ga kirdi, er topdim deb jam bunchalik emasda endi. O'lib turgan ekan deb o'ylamasin. Mana yuzingizni yopaylik. Voy, bu kunlarga Yopaylik. Mana qarang, mehmonlar kelgan. Yaxshi ham baxtimizga hali quda taraf kelmadi, o'ldi. Ochmang hech qayerda. Постоянно yopiq turish. Nima yoparkanman? Yuzim yorug'. Ne, qarang. Ochaman. Voy. O'zi tegmang. Ey xudoyim, men aytdim, ha, qaynanajon, men bunga kelinganga bo'lmayman dedim, ha. O'zi o'g'liga kelin qilmovdi. Kuyib o'lyapti endi oqibatini ko'rib. Menga qarang. Ajab bo'pti, ajab bo'pti. Yerga tegyapman. Xayr, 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 xayr. Voy, o'lay, sharmanda. To'yini buzib yubordi. Sharmanda. Beparasat, beparasat deb mana shu kishi buzgan. Omon esongina erini uyiga jo'natib olaylik, bir narsa bo'lmasin ish qilib, ey. Qayinsingil, mana yerda turing. Bu birinchi qo'ni qo'shniga, qarindoshlarga salom beraylik. Qarindoshlar ichida ham yomon dushmanlarimiz bor, to'y buzilmasin. Jimgina o'tiring, iltimos. Voh! Men aytdim, shu kelin yanga bo'lmayman, bo'lmayman dedim. Men bilardim shunaqa. Menga kelin yanga kerak emas. Hammasini o'zim bilaman. Men ketaman, men bo'lmayman. Ketsa ketdi, tur yo'qol. Erim kelsa bo'ldi. Yangalar kuzatib, kuyovni uyiga chimildiqqa olib borish kerak, yangalar kuzatib. Bormanglar, bormanglar. O'zim ketaveraman. Irimi shunaqa. Yangalar o'rda guvoh bo'lish kerak. Ertaga janjal bo'lganda men sizni oqlab turaman, yo'q? Guvoh kerak emas. Yolg'iz bo'ri iz qoldirmay yuradi. Ha, siz ham g'iybat qiluvdingiz-a? O'tirib qoldi, o'tirib qoldi, o'tirib qoldi. Ana yerga tegyapman. To'yimga bormaydi. Keyin yuzingizni yoping. Salom beraman mana shu dushmanlarimga. Yoping. Salom beramiz, salom beramiz. Omon esongina. Mana qarang, egilibroq. Voy xudo, qiz bola bir egilib turadi. Xudo kelib qolsa sharmanda bu. Voy mo'ralashini qara. Voy mo'ralashini. Kuyov bo'lishini qarang mana ularni. Salom, salom, kelin. Unaqa aytmang. Ha. Chiroyli ayting. Ha, men endi qo'limdan kelgani shuda. Salom, salom, kelin salom, qarindoshlarga salom. Devor osha qaragan, to'y qachon deb so'ragan. Rosa so'radinglar lekin to'y qachon, to'y qachon deb. Salom, salom, va sekin, sekin, sekin bo'lish kerak. Mashq ham qilyapman. Aytaylik, gunoh bo'lsa qaytaylik, qabul aylang xaloyiq, kelin salomni boshlaylik. Tog'u toshni kul qilgan, ikki gulni bir qilgan, kelin salom qiladi, ibo bilan ikiladi. Qabul aylang Parvardigorimga salom. Bo'ldi, yuzingizni yoping, xudolar kelyapti. Yuzingizni yoping. Xudoyim, buni oladigan erga ham, buni kutib oladigan qaynanaga ham Xudo to'zim bersin. Men gul otaman oldin, gul otaman. Erga tegmaganlar bormi? Gul otaman hozir. Mana qarang o'zi. To'xtang, oting. Harakatga olganmiz bu gulni nimaga otasiz? Otaman. Iltimos, kim ilib olsa ham qaytarib bersin. Tala-tala 2 3. Boshqatdan. Ya'ni yaxshilab oting. 1 2 3. Men prokatga kelgan uni men pasportimni berganman. Oxirgi marta, oxirgi marta. 1 2 3. Voy, uni eringiz bor sizni. Bo'ldi, rahmat. Ana biza endi qudalar kelyapti. Yuzingizni yoping, ketdik qudalarni oldiga. Hozir kuyov keladi. Kuyovni oyog'ini bosib olmang, birinchi siznikini bosib. Meni to'yim. Hali.